Assalomu alaykum, Gold Clinker kuzatib boruvchilari. 10 kvadrat объём da, объём ni kichkinaligiga e'tibor qilmaysizlar. 3 reys yuklari заказ larni ulgutolmayotgani hisobiga лазерный da 14 taligidan mana mahsulotlarni заказ bergan. Biz birinchi объём dan xursand bo'lmaymiz, уже ikkinchi, uchinchisida olayotgan klientimizda, demak, bu odamni ishlari yaxshi deb bilamiz. Gold Clinker korxonasiga kelsanglar, mana ko'rib tursanglar bo'ladi выбор larini. Hozir birinchi showroomimizdan qisqacha sizlarga tushuntirib o'tamiz. Mana kelaveramiz. Ishchi boshiga mahsulotni qaysi biridan boshlaydi deydigan aka-ukalarimiz lazer bilan облицовочный, yana trendga qo'shilib qolgan 3D fasonimizdan tavsiya qilyapmiz. Bulardan olib boshlanishlik yozsanglar, har bitta mahsulotimizdan bitta-bitta qoliplarni beramiz. O'zinglarni viloyatinglarga, o'zinglarni respublikalarga borib qo'shib turib, sekin kengaytirish imkoniyatinglar bor. Ko'rib turgan yuklar ham 3-marotaba mana akamiz yuklarini o'zi kelmagan holatda bir marta keladi, qolgani telefon orqali 10 kvadrat заказ успеть qilmayapti deyapti, 10 kvadrat chiqarib yuboryapmiz. Gold Clinker korxonasiga sizlar ham kelinglar, mana sifati shunday bo'lgan mahsulotlar, nafaqat bularni qoliplarini olib 0 dan 100% gacha ishini o'rganib, bemalol yursanglar bo'ladi. Sizlarni Gold Clinker korxonasida kutamiz.